Bu negadir tabiiyga o'xshamayapti. O-o. Ey Xudo. Naomi! Mayk? Salom. Salom. U hayvon bilan liftdamiding? Tuzumsan og'ayni? Janob Skroginsni otdim. Nima qilding? Janob Skrogins yana kim bo'ldi? Ota-onasini mushugi. Senga nima jin urdi? Nega bunday qilding? Qurol o'qlanganini bilmagandim. Uni o'ldi deb o'ylovdim, lekin u portlab ketdi. U seni eringmi? Jim bo'l.